sevimlida yangi loyiha. Podotka yo'q qizlar, yo'q. Stilistlar jangi. Har hafta to'rtta o'ziga ishongan, maqsadi yo'lida hech narsadan voz kechmaydigan professional stilistlar o'z mahoratlarini ko'rsatib, hammani lol qoldirishga va raqiblarini yutish yo'lida har qanday sinovlarga tayyor turishadi. Yig'lab bering shu joyiga. Bellashuv ishtirokchilari 4 jamoadan iborat bo'lib, har bir jamoada asosiy va yordamchi stilistlar ishtirok etadi. Azman pinset qurama 2 soatdan beri. Ko'rsatuv shartlariga ko'ra ular har kuni kutilmagan topshiriqlarni bajarishlari kerak bo'ladi. Stilistlarning ishini esa o'zgarishga kelgan modellar va raqib jamoalar 0 dan 5 ballgacha baholashadi. 5 kun davom etadigan loyiha shiddatli va ayovsiz tarzda davom etadi. Bellashuv yakunida eng ko'p ball to'plagan g'olib jamoa 5 million so'mni qo'lga kiritadi. Stilistlar jangi. Stilistlar jangi loyihasining birinchi mavsumiga start berildi. Bu loyihamizda o'z ishining professionali bo'lmish 4 ta stilist o'z yordamchisi bilan ishtirok etadi. Biz bu yoqqa o'z kuchimizni sinagani keldik va g'oliblikka intilamiz. Shohsana Mahmedova 16 yoshdan beri stilist vizajistlik sohasida faoliyat olib boradi. Loyihadagi eng yosh ishtirokchi bo'lishiga qaramay, shijoati va qat'iyati qolgan stilistlardan qolishmaydi. Shohida Qoshimova 36 yosh. Bu dunyo biz bilan go'zal. Bu shou faqat men bilan go'zal va men albatta g'olib bo'laman. 5 million faqatgina meniki. Professional stilist, koloristik sohasida 20 yillik tajribaga ega. Moskva shahridagi Matrix akademiyasi bitiruvchisi. Rossiya va Turkiya davlatlarida faoliyat olib borgan. Doim olg'a uning hayotdagi shiori. Sohiba Shermatova, 32 yosh, stilist vizajist. Men o'z kuchimga ishonaman va bunda davom etaman. 15 yillik tajribaga ega. Oldiga qo'ygan maqsadga erishmaguncha qo'ymaydi. Ma'mura To'xtamurodova, stilist vizajist. 31 yoshda. Men mag'lub bo'lishni yomon ko'raman va biz yutamiz. Stilistik sohasida 7 yillik tajribaga ega. Olma pish og'zimga tush qilmay, mehnat va harakat qilishni afzal deb biladi. Assalomu alaykum, sevimli telekanalining sevimli tomoshabinlari. Bugun siz azizlar yangi loyihamizning ilk qadamlariga guvoh bo'lasiz. Bu qanday ko'rsatuv ekan degan savollar sizni qiynayotgan bo'lsa kerak. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham sizni ishontirib aytishim lozimki, bunday ko'rsatuvni siz hali oynai jahon orqali aslo ko'rmagansiz. Bu stilistlar jangi va men uning boshlovchisi Aziza Nizamova. Endi esa ruxsat bering, jamoalarimiz bilan birma-bir sizni tanishtirib o'tsam. Birinchi jamoa stilist Shohsana Mahmedova hamda ularning assistenti Sayyora Hakimova. Assalomu alaykum azizlar, go'zallik timsollari. Ayting-chi, sizning boshingizdagi gulchambar bejizga emas marimchi? Bahor fasli bo'lganligi uchun, bahoriy kayfiyat berishi uchun olib keldim. Haqiqiy o'zbegim go'zallari, rahmat tashrifingiz uchun. Bugun qanday bellashishingizni hali ko'ramiz. Stilist Shohida Qoshimova va ularning assistentlari Azizbek Abdullayev. Assalomu alaykum Shohida opa, Azizbek. Qo'lingizdagi buyum haqida bizga ozgina so'zlab bersangiz, bu pulli daraxt adashmasam. Pulli jo'vrak. To'g'risini aytsak. Xo'sh, menimcha u sizga omad olib keladi deb o'ylayapsizmi? Men juda ham sevimli bir shogirdim. Menga hadya qilgandilar. O'zim bilan har mayoda olib yuraman. Mana bugun har mayoda jangga keldik. 5 millionni o'zimiz bilan olib ketamiz deb bizga omad keltirsin deb keldik. Albatta, sizga omad tilaymiz va o'z joyingizni egallashingizni so'rab qolamiz. Marhamat. Rahmat. Stilist To'xtamurodova Ma'mura va ularning assistenti Barno Abdullayeva.
qo'llaringizda hech qanday timsol ko'rinmayapti. Biz o'zimizga ishonamiz. Buyum, hech qanaqa buyum kerak emas deb o'ylayman. Qo'limda guldek hunarim bor. Qo'yir, qo'yir. Biz yutib ketamiz deb o'ylayman. Albatta buni tomosha qilamiz. Marhamat, joyingizga o'tishingiz mumkin. Rahmat. Va nihoyat, so'nggi jamoa, stilist Shermatova sohiba va ularning assistentlari Isakova Shahnoza. Kayfiyatingiz juda zo'r ko'rinadi. Xo'sh, qo'llaringizdagi buyum haqida ozroq so'zlab bersangiz. Bular meni oilam, xo'jayinimlar. Ularni yordamlari bilan men shu sohada shu darajagacha yetishdim. Shuning uchun ularni rasmlarini olib kelishga qaror qildim. Hammamizning hayotimizda sevgi har doim bor bo'lsin. Endi esa sizni ko'rsatuvimiz qoidalari bilan tanishtiraman. Loyihamizda 2 stilistdan iborat 4 jamoa qatnashadi. Har kuni ularga har xil topshiriq beriladi va eng qizig'i shundaki, modellari kimligini ular oldindan bilishmaydi. Ballarni esa raqib jamoalar hamda modellarning o'zi berishadi. Hafta oxirida eng ko'p ball to'plagan jamoa Sevimli telekanal tomonidan beriladigan 5 million so'mga ega bo'ladi. Ko'ramiz, 5 million so'mga kim ko'proq loyiq. Demak, stilistlar, tayyormisizlar? Sizga omad tilaymiz. Biz esa boshladik. Hozir sahnaga modellarni taklif qilamiz. Lekin undan oldin mavzu bilan sizni tanishtirib o'tsam. Qiziqyapsizmi? Bilasizmi, bugun biz sizlarni unaqa qiynamaslikka harakat qildik va siz ixtiyoriy obraz yaratishingiz lozim bo'ladi. Lekin ertaga mavzu juda qiyin bo'ladi. Demak, bugun bemalol ijod qilishingiz mumkin. Hozir har biringizning yoningizga borib, sizga shar uzataman. Siz esa ularni tanlaysiz va ichida modellarning ismi yozilgan. Omad tilayman. Mana bizning sharlarimiz, menimcha stilistlarimiz juda hayajonlanyapti, chunki modellari kimligini aytib o'tganimdek, oldindan hech kim bilmaydi, buni men ham bilmayman. Marhamat tanlang, yaxshilab tanlang. Balki men pastdagi sini olarsiz. Xo'sh, oching. Nima deb yozilgan ekan? Barno Toshboltayeva. Birinchi modelimiz Barno Toshboltayeva, marhamat. Assalomu alaykum. Demak, bu sizning stilistlaringiz. Marhamat, joyingizga o'tsangiz bo'ladi. Men esa sharlar bilan keyingi jamoaning yoniga boraman. Bular hayajonda, ko'rib turibman ko'zlaridan. Demak, yaxshilab tanlang. Balki ko'kini tanlaysiz. Yo'q, qiyalaydi. Balki qizilini. Yo'q. Ko'ylagingizga o'xshagan rang. Mayli, qiyalaydi bo'lib qilsin bugun. Mayli, ko'ramiz. Aziza Nosirova. Aziza Nosirova. Aziza xon, adash ekanmiz. Marhamat, o'z joyingizni egallashingiz mumkin. Men esa 3-chi jamoani yoniga ketyapman. Tayyormisiz? Siz bugun yutishingiz kerak. O'zingiz buni aytdingiz. Xo'sh. Aynan ko'k, to'g'rimi? Qizil emas. Yo'q. Qani o'qing-chi? Gulbahor Tojiboyeva, marhamat. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin va so'nggi jamoaga tanlash huquqi berilmagan. Bu sizning sharingiz, marhamat. O'ylaymanki, sevgi, muhabbat bugun sizga yordam beradi. Asal Ortiqboyeva. Demak, Asal Ortiqboyeva. Assalomu alaykum. Marhamat, siz ham o'z joyingizni egallashingiz mumkin. Stilistlarimiz o'z modellarini tanlab bo'ldilar. Aytib o'tganimdek, mavzu ixtiyoriy. O'z fantaziyangizga tayangan holda ish tutishingiz kerak. Buning hammasiga sizga 1,5 soat vaqt beriladi. Vaqt ketdi. Marhamat. 1,5 soat, Azizaxon, nasi so'rasam bo'ladimi? Albatta. Erkin mavzu deyasizlar. Menimcha 1,5 soat juda ham kam. Qizlar, nima deysizlar? 1,5 soatda ham prichoska, ham kladka, ham soch. Misol uchun bularda kalta soch. Buni to'g'rilasa bo'ladi, eplasa bo'ladi 1,5 soatda. Misol uchun birinchi jamoaniki juda ham uzun, bizaniki ham juda uzun. Harakat 1,5 soatda, lekin speed qilsa bo'ladi, menga yetadi 1,5 soat. Qizlar, bu ko'rsatuvimizning sharti. Buni men o'ylab topmaganman. Agar sizga yoqmayotgan bo'lsa, ko'rsatuvimizni tark qilishingiz mumkin. Marhamat.
Vaqtingiz kam qolyapti. Hozir siz gapga 5 daqiqani ketkazdingiz. Xo'sh, siz yaratayotgan obraz haqida ozroq menga so'zlab bering. Hali cha unaqa obraz tanlaganimiz yo'q. Hozircha yuzlarni tozalayapmiz. Ha, demak, yo'lma-yo'lakay menim uchun o'ylab ketasizlar. Chunki shoshilinch. Sochlari bilan xo'p nima qilasizlar? Vecherniy obraz qilamiz-da endi. O'. Juda go'zal bo'lar ekan sizda. Aytgancha, endi sizga qulaymi? Har holda salonda ishlayotganda o'ziga qulay kiyimda ishlasin. Aytishim, menimcha salonda ishlagan ayollar aksida har doim baland toshnida yursa kerak deb o'ylagandim. Yo'q. Men ko'proq o'zimga qulay kiyimda ishlash yaxshi ko'raman. O'shaning uchun tezroq harakat. Siz qanday obraz yaratmoqchisiz? O'zimiz ham bilmaymiz yana. Menimcha hali hech kim ishlarsani bilmaydi. Tavakkal boshlayapmiz, lekin sochlarning ranglari o'zlariga tushmaganini men his qildim. Hozir sochlarning rangini o'zgartirishdan boshlamoqchiman. Sochlarni bo'yaysizmi? Albatta. Qoyil. Menimcha modelimiz yoshlariga nisbatan sochlarini juda ham noto'g'ri tanlaganlar. Shuning uchun men hozir sochlarni birinchi o'zgartirmoqchiman. Lekin siz stilistlarimizga ishonishingiz kerak. Ular menimcha juda ko'pni ko'rgan va sochingizni rangini qanaqa bo'lishini juda yaxshi biladilar. Nima deb o'ylaysiz? Harakat qilaman, lekin baribir qo'rqinch bor. Iltimos, sokmang faqat oxirida. Bizani ham, ularni ham. Marhamat, rahmat, malikangi jamon yoniga boramiz. Bu yerda ish qizg'in ketyapti. Bu yerda mana tonalkalarni surib bo'lishibdi, konturirovaniyalarni qilib bo'lishibdi. Xo'sh, obrazingiz haqida gapirib bersangiz. Juda ham qorong'i, juda ham og'ir shartlarda ishlamoqda. O'zi bunaqa bo'lish kerak emas. Endi bunaqa shartlarda endi hozir ko'ramiz. Xudo xolisa eng chiroylisini qilamiz. Sochim yaqinda bo'yalgan, hali 2 hafta bo'lmagan. Men, xo'p, menga tonalkalar haqida so'zlab bering. Qanday tonalli krem ishlatasiz? Siz bizani menimcha vaqtimizdan olib, ishimizdan chalg'itmoqchisiz. Men sizni bildim vazifangiz nimaligini. Aslo unday emas. Mayli, sizni chalg'itmayman. Keyingi jamoani yoniga boraman. Endi sizga o'sha imni o'sha uchun murojaat qilgan joy. Bu yerda gaplar qizg'in ketyapti. Salom go'zallar. Salom. Xo'sh, obrazingiz haqida qandaydir tushunchaga egamisiz? Yo'q. Siz bilmaysiz nima bo'lishini, albatta. Siz buni oxirida ko'rasiz. Lekin e'tirozim bor. Sochimni bo'yatmoqchi edim. Umuman, imijimni o'zgartirmoqchi edim. O'shaning uchun bu loyihaga keldim. Buning uchun kelganim sababi o'shanda. Buning uchun bizda vaqtimiz kamlik qiladi. Bizga 1,5 soat vaqt berilgan. 1,5 soat ichida. Uzrga, sizdan lekin ochiq rang demoqchimasmi? Tumniroq rangga bo'yasiz bo'lardi-ku. Siz tayyormasmisiz? Yo'q, men tayyorman. Lekin buning uchun bizga hozir 3-4 soat vaqt ketadi. 3-4 soat vaqt bizga berilmagan. Bizga faqatgina 1,5 soat vaqt berilgan. Sizni professional deb eshitgandim. Eshitishimcha, qora rangni boshqa rangga chiqarish juda qiyin. Buning uchun siz birinchi rang chiqarishingiz kerak, to'g'rimi? Ha, keyin ton berishlar kerak. To'g'ri. Buning uchun lekin juda ko'p vaqt ketadi. Lekin hozir sizga faqatgina 1,5 soat berilgan. Menimcha e'tirozlar juda ko'p. Mayli. Umid qilamizki, modellarimizga yoqadi. O'zim qilaman. Bu shogirdim dedingiz, o'rganmoqchi dedingiz, to'g'rimi? Yo'q, bular assistentimlar. Biz birga ishlaymiz, Azizaxon. Sochingiz, makiyajingiz navbatma-navbat ketadi. Sizga nimasi yoqmayapti? Yo'q, nimasi yoqmayapti hozir? Siz o'zim qilaman dedingiz, to'g'rimi? Siz mastersiz. Xo'p. Spetsialistsiz shu shunaqa bo'yicha. Nimaga hozir menga o'g'il bola qo'limga qizadi? Men xohlamayman, kerakmi? Ha, biz makiyaj prichoska qilamiz bugun, to'g'rimi? Mayli, nima qilsangiz ham o'zingiz qiling. Bular mana yordam berib turibdi sizga. Men shuni ko'rib rozi bo'ldim. Xo'p, sizlar ham bu narsaga, hamma narsaga rozi bo'lib kelgansiz-ku? Men hech narsaga rozi bo'lmagan. Men bachcha bo'lmaganman, o'g'il bola keladi, seni yuzingni bo'yaydigani menga hech kim aytmagan. Bu narsani endi shikoyatlar hammasini administratsiyaga qilasiz. Biz o'zimizning ishimiz ham qilamiz hozir. Men menga kerak emas. Azizaxon, Azizaxon, iltimos. Bu ikkita stilist o'z ishlarining ustasi. Sizni juda chiroyli qilishadi. Siz ularga imkon bering. Axir ular 5 million. Agar ular oxirida 5 million yutsa, sizga ham ozroq berishadi. Aziza, menda ham shaxsiy hayotim bor. Hozir meni kimdir o'g'il bola yuzimni ushab tursa, kamu это понравится. Azizaxon. Мне саме начало об этом никто мне не говорил. Azizaxon, bo'ldi yo'masam, vaziyatdan chiqaylik. Mana bugun mana obrazimni qarang. Sizga yoqyaptimi sochim, makiyajim?
من ابرزم از بی از ماستینو قیلله. بزیم اشیم زن اشتاسیم از بربرم زبان کیل شیری سیز نتیجه نکوری؟ آخر دکه ام بخواد برس. اگر طبیعی که من مکیج میلند پرچوس کنم سعی کنم مس از دیکه ام یا قدر بولی من. کورام زاما بربرم زانه بربرم زانه آنها قمیلی کورام زاما. بفرند. از باشله. شو اورنده عزیز تلتاماش بینلر سیزگه بیتت سوالم بار سیز قیس ستیلیست که کپراق اشانه سیز ایال ستیلیست که ما یا که ارکک ستیلیست که ما اگر جواب برشده خوخلا سنگیز منه بو یرده تلگرام خمده اینستاگرام منزللرمزنی کورب دروب سیز او یرگه کرب ایساخنگیزنی قالدرین آواز برین شو اورنده منم بیتت سوال برسه امیل ما بو کریستالانه کمگه میول جلب قیگنسده بو اوی بالان کم شوخیده پا لبی افسوس که بو کورسات اومزنی شرط لرمان چه پرفیسیانال انسان یادتو پان بایشی ممکن دارم مثلا من قلق قسم شنه خورش ممکن دارم مثلا من خواهزه ستوله پس که هم آخ چمه چونکه بوی میت میابده من که قیس خوخ لگن نرسنگیز نقلش انگیز ممکن بله اسم قیس خسوال من قزقتر یابد خیات انگیز ده قنده در قزقنلی واقعیلار بولگن مثلا مجازگه یقمگن جایلاره اروش جنجل بولگن جایلاره من دم؟ من ده تورس اسلامی مالیکم مختم میمم برمتیم بومگن قزق من سالانگه بارگنده خواهد من کلینت لارم کورد شده خواهد کورشوات ده اوله با نا تور باسه اینستاگرام انا قصه یکر بیت چیلی ممکن اینستاگرام پروفیل که کر بیت چیلی ممکن بگندر بیت باسه یم بگندر اونا قصه بومیده اسلامی من شاخیده به اسلامی مثال چون منم یکر من بابر بولاد بونرس بیت باسه یم بوله تور بلکه بگم بسه من اینستاگرام ده تیلیگرام دن یاز شده بلوال همزه بلکم یاش لگیزده بلکم ینگ باش لگنیزده بلکه بگندر لیکی من 15 یل ایچیده من اسلامی من لیکی من اگر بگم بسه سیز بلوالی شیز چون من اینستاگرام ده فقیفه لرم بار بیش باده شکی یاز شده سیز کوره سیز کم منده مقی گم بسیز من گم من فرقه پروسته من یعنی قنچ مستر بار من این بگن دور دواز سیز کس بیت بگن بسه هم بولد ده اینی دوولنی مستر بولد کلینت بولد که بیت بسه هم خیات اینده این پولنس چو بگن من مثال چه ایتا من یا که کدوم کلینت لارم یقار یق مثل یعنی که هیچ کنی که سالون ده پروش کو ترش مگن آز ایت کنیزی چو هیچ کچام بوم مگن پرابلم اوشای خیران قالدم ده شنی دوما مختمی من دوما کو بلمادم ما سالونگه بارگنده خر دوم کمدر کمدر بلن ارشاد یانه نمی بود، یانه نمی بود. یخ می آبتو ون کوتره. نمی یخ می آبتو. باش مارت واردی ل. بیتیز تارت واردی بیتیز بود تام باشم که پریم اوکلانیایتی. یوسس مادیو بود. خب من از گی راز بود. من راز بود. من خواست من بطور ول بیت شو از مادیو دیگه. یوسس گی پادوپتی کرولیک ماست. من سی پادوپتی کرولیک قوت کنم. نه خواست. بیشتر بیترم سازی. بیتیز بود تام تارت واردی سو اوزیز من اونیم یکوی کنی. یو من اونیز دبوقم کی می آبته. من ماستر من چون کی سیز من ارسان بلب کی گنس بیاکه؟ بل مگم مامان. بنا که استول بولیشینه. بنا که سیز بیت جاینام بیت جاینام بله فلشینه مام. نمادیش کنیم مثلا. سه چیز دارم چقدر رد دیش کنم ما؟ من گه نرمال نبوده خمزم. یو اند بذار. یو کده این چیز اوز گرتر ادند. بلاس ما وو تلویزیون دکور گریز دباش کتی بولند. هم من ارسان تلویزیون دباش کتی بولند. بذیگ اوز بریارم سه وقت بیلیم. بیادن سه چیز کنند. بیادن. سیزم من اون لشیز کری من آدم من یا من بلمی از من تا قطر کاری سیز گیا خدم من یا من گیا خان سیز جده نمه بولگین تقدر ده خمسی جده چرا حالی چقی افسیز جده اوزیز بیده اوزیز بیده اوزیز من اوزیز بو اوزیز قزو مازده اوزیز قول گرسیوه اوزیز اوزیز نرس قلش قلام ایسته اوزیز ده خان موشت کک نیبود لیچ موشت لیچ مبادن باشمار بیادم او تارتوامز بیادم مکیج بارد مدیلی که اوزید کن مثله من که خیلی باش لرد اوشب ترسیز نمه بولد من چون مکیج بارد من زقلت دماب کرسه دیشکن بسی کریم مدیلی که اوزگرد خوالش کریم شنا که دیشکن همه جایده تم زی پردستاولیت اسلوبو من زقلشم کریم یعنی من من اروش چون مگه هست که اوز بیچی گپلشی من ملا اعتماس سیدن از دخان وقت بلمادم تیز تیز بیتریلی یا مثلا؟ بولده جان شوخم کوار دیده عزیز جمالر سیلیسلر منی هم باشم سوخات کت ارقام آرب کت اترم منو تینج
ishoninglar deganiga yoqmayapti menga ham. Men sizga o'zim umuman sizga tisatiradi gapirganim yo'q. Sizlar ham adelimiz qiynalyaptilar, lekin indamayaptilar. Ha, ko'zim kirdi. Ko'z ochib turing. Ana boshlandi, ha. Kirdi. Eshitibmi? Qarang ana. Siz nima deb aldingiz modelingizni? Tinchlantirib turibmiz edi. Shotkangizni almashtirib oling. Pinset, ana, ben uzun yaşlı pinset. Siz kuzeyi gidiyor ki prillet var vas. Prillet mi adam? Ana prillet şu kanı. Hay canım benim. Ot var ile. Yok mu herkese rengiyle anı? Turup turup da şeyi şeyle anı. Kofa mıyım ben de? Azim ben pinset kırıyorum. 2 saatten beri. Ne yapayım? Maşmaştırıyor. Umu agende hazır kanday çiğinli renkleri moda da. Hazır tabiili moda da. Hazır. Tabiylik. Tabiylik modada. Lekin menimcha mijozlarga qarab, chunki mijozlari talabiga qarab, hozir bilib bo'lmayapti. Hamma keladi, har xil fikrda biz masterlar klientlarga hozir tabiylik moda desa-yu, menga yaltiroqlar surib bering, mana qanday deyshadi. Hozir asosan klientlarning talabi bilan ishlanyapti. Bular juda qiziq yo'l tanlashibdi. Bu jamoa ular modelimizning ko'zlariga linza taqibdilar. Faras qiling. Hamma narsa o'zlari bilan olib kelibdi. Juda zo'r. Kim linza taqibdi? Biz tabiiylik, tabiiy go'zallik tarafdorimiz. Biz bugun vecherniy qilamiz, tabiiy obraz qilmaymiz. Ha, bizda ham vecherniy qilamiz. Biz ham vecherniy qilamiz. Ay. Sochimni tegi achishib ketyapti. Menimcha ko'p turg'izish vardimi yo kraskasi to'g'ri kelmadimi bilmadim. Siz qanday kraska bugun ishlatdingiz? Yaxshi kraska, salonni kraskasi yoki professional kraska? Professional kraska. Menimcha o'zi shunaqa bo'lish kerakmi-da, achish kerakmi-da bosh? Sochlari toza bo'lganidan keyin achish berdi. Ha, qara. Sochlarni ham yuvib bo'lishdi. Qiziq. Sochlari qanaqa rang bo'lar ekan? Shu qilib yashil rang bo'lmasa bo'ldi. Yashil ham moda lekin. Yashil ham moda to'g'ri. Kimga nima yo'q? Yashil sochingizni bo'yashmayapti, Izzaxon. Bizim yashil rangga bo'yab qo'yishardi, tamam. Bo'yab qo'yardim lekin. Moda deb qaysarga qotganimgami? Ha. Mana senga deb. Qanaqa eng noyob rangga bo'yagansiz? Qaysi rang eng noyob bo'lgan sizning tajribangizda? Eng noyobi Лилевый, фиолетовый. Фиолетовый. Ты зор чыққан болса керек. Жүдеям, жүдеям чырали чыққан. Лекин сочнинг таркибы бұндан захарланмайды ма? Йо, йо. Масалан, агер ман пүштірай хоқласам, сочым бірінші күйдірілады, тору ма? Күйдірілмейді. Күйдірілмейді. Осветление қылынады. Хоп, хоп, кечірін. Осветление қылынады. Бұл мәне ән анақы жайым мәне, ән қиней деген жайым, қамма кетті ма, күйдіріш деген нәрсе ең. Мана білмей ма, масалан. Хоп, масалан. Осветление қылынады. Осветление қылдик. Кейін, рәң берамыз. Күшті рәң. Күшті рәң. Хоп, өзімнің сочым жабыр көрады ма бұндан? Йо, жүдеям мастерлі қазір көп, рәң өзгертіредіген. Жүдеям мастерлі көп. Жүдеям көп. Үшін үшін, яқшы профессионал мастер томандан қылынса, сочке хитчам, ең кәм жүдеям. Чүнкі өзі бояшы өзі химический процесс, өзі зарар. Өзі зарар. Шу орында савал туғылды. Aziz teletomoshabinlar, menga qanday rang yarashadi, nima deb o'ylaysiz? Qizil rang, pushti rang yoki u bu qandaydir boshqacha noyob rangdir? Siz ekranlarimizda Telegram va Instagram kanallarimizni ko'rib turibsiz, u yerda ovoz bering. Qaysi biri yutsa, men o'shanaqa soch qilaman. Kelishdikmi? Hattoki kal. Chunki hozir pariklar juda ko'p. Umoganda menimcha sevimli telekanali menga ruxsat bersa kerak. Kal boshlovchilar yo'q kanalimizda, shuning uchun agar mabodo kalga oldirsam, Jamshidaka Hoji Niyozov bilan birga ko'rsatib boraman.
Labimni bo'yaganda chegarasini tashqarisiga chiqarmaylar. Eng yomon ko'rgan narsam mantidek katta-katta qilib qo'yilgan makiyaj. Lekin Buxoro urfda. Urfiga anda qoladi-ku bu narsani. Odam o'ziga yarashganini qilish kerak. Katta. Menga o'zimga kichkina degani kichkina labim yoqadi. Mantili kerak emas. Ha. Mijozlarni ham fikrlarini inobatga olish kerak. Labimga nima bo'yadingiz hozir? Pomada surdik. Pomada bo'yadi. Nega hozir labim qurishib ketdi? Siz hozir labingizga tegmay tursangiz, bu o'zi qotib olish kerak oxirgacha. Keyinchi. Keyin yaxshi bo'ladi. Qotilgandan yaxshi bo'ladi. Yorilgandek. Yorilmaydi, yorilmaydi. Voy bo, Shohida pa, nimaga modelingiz pastda o'tiribdi? Chunki Azizaxon bo'yim yetmayapti. Fiziologik parametrlarimga hech ham to'g'ri kelmayapti bu stulchi. Shohida pa, men sizni juda yaxshi tushunaman, chunki o'zimni bo'yim 1.5 metrga boradimi yo'q bilmayman. Menimcha keyingi safar modellarni yotqizib bo'yash kerak. Mana bu haqiqiy professionallikni ko'rsatadi, to'g'rimi? Bunaqasi bo'lgan mana. Yoki osilib turgan. Bunaqasi bo'lgan menda, yo'q, yo'q. Raddondan tug'ruxonadan chiqayotgan debdi o'rtog'immi? Ularga o'tirish mumkin emas bo'lgan. Yo'q. Yotqizib kesganman. Yotqizib ukladka qilingan. Ajoyib. Qalay chiqqan? Juda ham turganda kal bo'lib turmagan. Yo'q, juda ham chiroyli bo'lgan. Bu eng muhimi. Hamyon, komanda prichoska qilyaptimi? Prichoska. Qanaqa prichoska oti nima buni? Prichoskangiz oti bormi? Ryobrushka. Zolushka? Ryobrushka. Nima? Ryobrushka. Ryobrushka. Ryobra. Qovurg'a. Qovurg'a. Prichoska de. Qovurg'a. Juda ham bormayapsizmi? Qovurg'a. Ajoyib. Endi vechernyi obraz bu. Mayli, qayqan. Qovurg'a. Birinchi marta eshityapman bunaqa nomni. Qizlar, nima deb o'ylaysizlar? Menimcha Shohida pani obrazlari sizlarnikidan yaxshiroq chiqyaptimi yoki yo'qmi? Oyna, oynamiz yo'q-ku. To'g'ri, Shohida pani anaqalari obrazlari chiroyli chiqayotgan bo'lishi mumkin. Endi qanaqa obraz yaratayotganlarini bilmaymiz, lekin hamma o'zi erkin mavzu tanlagan. Ko'rsatuvimiz ham shart emas. Ketamiz, biz ham ulardan o'tishga. Shohida pa, siz nima obraz yaratyapsiz? Babetto. Sir bo'lmasa. Babetto. Babetto. Ha. Sohibaxon, o'zingiz nima qilyapsizlar bugun? Biz hozirgi trend bo'yicha ishlayapmiz. Trend? Trend. Qani, hozirgi trendda nimalar moda ekan, bitta ko'rib keling. Hozirgi trend modasi. Sohibaxon, men bilan ko'rmoqchimisiz? Eng trendli narsalarni ko'raylik. Xo'sh. Ko'ring mana, keling. Mana. Ha. Ko'rdingiz? Hozirgi trendda Rejiy ranglam. Rejiy rang? Ha. Bu yerda svet uncha tushmayapti. Hozir svet yoqilsin, ko'rasiz. A, hozir svet yoqilsa nima ko'raman? Svet. Rang sraz oqarib qoladimi rejiyda? Balki. Bo'lishi mumkin. Siz harakat qildingiz chashlarning rangini oqartirishga. Yo, lekin oqarmadi. Hozir gaplaringizdan Shohida pa modelimiz yig'lab boradi. Unaqa demang. Qip-qizil qilib qo'ydinglarmi sochimni? Ko'p emas, sal sariroq. Endi sal-sal ko'ryapti. Rejiy degani endi mushukga o'xshab qolmaymanmi? Yo'q, leopardga. Yo'q. Ular sizga hozir nima bo'lsa ham odamga o'xshaydi. Haqiqiy sher. Hammamiz sherga o'xshaymiz. Hozir bizani modelimizni anaqa anitishmoqchi, lekin biz yengilmaymiz. Siz ahamiyat bermang. Kim olib ichishi shart emas edi bu narsani. Joyingizda turib etsangiz ham eshitardingiz. Yo'q, o'ta ko'rmayapti. Prosta juda ham qiziq bo'ldi sochlarining rangi. Mallarga hech qachon aldamayman, men o'zim bu ishda bo'lganim uchun. Bo'ldi, hozir o'zingizki bitsin ko'ramiz. Ko'ramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Shu yerda kelganlar ma'lum, bizaniki yaxshi chiqyapti. Yo'q, chunki blending qili, ya'ni sari sochlar bu rangdan juda ham qo'rqishadi. Ta'm bilmadi. To'g'ri. Men misol uchun qo'rqqan bo'lardim bunaqa rejiy rang. Yaxshi yetib oling. Rahmat. Aziz teletomoshabinlarimiz, vaqtimiz juda kam qoldi. Stilistlar gapimni eshityapsiz degan umiddaman. 5 daqiqa vaqt. Aziz stilistlar, teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz yakuniga esa 2 daqiqa qoldi. Azizaxon, ha? Bugun juda ham chiroylisiz.
Рахмат, нима гап, унака, яхши сөздер. Сиздеги хичабел, чирайли кыз биринчи марта көришим. Рахмат. Буни сырыны биз билан ортоқлашасызмы? Мен чиқарып аткан корсетларни сатып алсаңиз балким. Корсет? Албатта. Bu güzelliğinizin sebebi? Onunla gəplən gəpirməyə, vaxtınızı bab gəm uzaytır birməyəm. Oxşamada bu sefer. Çünki albatta, əgər onunla qısam, siz mənə pul qarız bu qalas. Məli, 5 milyon yutu olamam ki, bir arma şunla. 5 milyon yet bitti, onunla narsa gə. Çünki sizi hazır bütün dünya qorub durubdur, desə xan boladı. Farasqılı qanaqa reklama sizi işiz gə. Hazır şu turuş izi sizi... Бел өлчәміз нечі сантиметр болушы мүмкін? Мәні шу савал қызықтырады. Бұл савал қазаны қызықтырады. Білмадым, сантиметрді өлчәп көрсе, мәнімші бір 56-ла болса кәрі. Нормадан әм, 30 кетіпті мүмді. Албатты, албатты. Бізі норманы 60 білердік. Сізікі нечі? Сахи бахан. Үләрінікі тәріпке... Сізге етемен. Майлі, ефірден тәшқарды етар шоқсты бұл. Албатта, сізге жүдейім қызық әкен бұл. Мәңге чыр айлы нәрсі қызық болады қазір. Әзді қанны берілері, мәсәлі. Үйәлдім. Үйәлмей. Құрсетуімізді қамынге қамын нәрсі қызық әкен. Қызыла болы, бір дәқиқа вақыт қолды. Үлгүрі әпсіламы? Бізі түгеттік. Бірінші жамуамыз вақыттан олдын түгетіпті. Келін вақыттан ұнымлы фойдаланген холда бірінші моделімізні сақнаге, яғни подиумызге тәкліп кілем. Тайор мұсыз? Тайор мұ? Бір ярым сауатта бері асабымды бұзасыз ойнаны көрсәліп. Келін енді, келін. Дейінші қымен. Илтимас, столыны алып қойайлық бұй ерді. Қозыру бізге қалақыт келі. Илтимас, операторларымыздан илтимас қыламыз. Мархамат. Сіз есі подиумымызге көтарлин. Келін ярдан берай. Қи қыралы ешелердей. Растам. Албатты. Илтимас, тезләшін. Бізнің бірінші моделіміз алла қачан сақнада тұрыптылар. Азизлер, 10 сония вақтыңыз қалды. Зен болды. Пиджек үзіңіздің алейлі. Демәк, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Демәк, бірінші жамуамызның моделі өзіні ойнада көрішке тайор. Стилист Шоқсанам Ахмедова ва үләрінің ассистентлері Сайора Хакимова. Мархамат, ойнақ томан гөл олин. Тайор мұсыз? Тайор мұ? Мархамат. Омат тілейма сізге, сізге қам. Супер. Кәнімден ала. Барно? Аға. Сізге йоқты мү? Йоқты. Шуынче бір ярым сауаттан бері бұлардың асабыны ойнадыз. Жүдейем. Шоңмадыз. Енді че? Жүдейем. Күткенімден ала. Көрсатуымызның шартларыға бин оған. Сіз о стилистларыңызге бақа қойшын кез керек. Ва сізнің бақа еңіз? Яс бойымы, яки? Ағзаки. Албат ағзаки. Яқшылап ойлайын, чүнкі сізнің бақойыңызге көп нәрсе бағылық. Онда яна бір қарап олай? Яқшылап ойлайын. Яқынырақ барың ойнаге. Тоғыр айтас. Реал айта деген болсам, яқырақ кесем, өзгені кәмчілігілері бар. Қанаға кәмчілік? Қана айты беріңші? Көз қысымды, бұяғды, бұяқларын сәргілі ашыр барышке. Ашыр барышке, Беш қызды көзіз өргенмеген болышы мүмкін. Яқшылап қарайын, көзіз өргет болын. Яны бір-екі марты қарасыз, бәлке өзізге өкші башла. Қазір сіз бір ярым сауат ішіде бір-біріліге дост сұфатыда болып қалдыңыз. Мәнімше стилистларыңыз білін. Бұл нәрсәге қарамайын, сіз рост бақаны қойшыңыз керек. Лекен мән қар дайым қаршыма мәдейлі Стилистлер бір-біріге баға қойады. Моделлерінің бағасы қар дайым 5 болыш керек. Тоғыр ма, я ман атыры кәпірім ма? Қандай сізге мүджаз талап қыл олмайдым? Мән қалып сізді қитчам, анаққа кәмчілік көрмейм мәнді. Сіз айнай қарап, яқында әгер кәмчілік көрді кәмі сіз білмәдім.
Бізі модель еретуамызды. Өзіз қақызды ойлы осты, шоғыда па? Мамын 5 миллион YouTube чықып кетсім. Йо-йо-йо, ичам. Мағын оценим өз қымасы, я? Оланы өзі көзлары, өзі қарашылары. Бұл қорсату, бұл шоу. Бірінші өтіпізегі өкші Қандай баға қоясыз? Ақырғы сөзіңіз? Ақырғы сөзім мә? Дүққатыңізді бір жөйді жәмілайын. Бұл қанақа сөз тұрмайды? Бұл қос? Адатыйым екі? Таныштырмадыз? Бұны күнлі идеям үрсез болады. Бұны тойгейім барсез болады. Тұғылген күнлігейім. Классика, кейімізге маслап қылдік. Сөз тұрмайыз من یه روره من بونر سده کچلی ما سیز سیز روشن چون سیزگی خواست کورنشی زنک کورده باش کچه کوی زورگم میاد سیزی کوی زورگم مگه سیز از گینه یعنی یرم ساقات چه یروپ آینگه قرشیز وجه او سیزگی یخشی باشلیده بونر سه خب یخشی بو سفر ای من اکینچ سفر تکرارلم مید دیگه امید من بیش دیمک برناخان بیش بل خویدلر Albatta, bu yerda bir yarim soat stilistlar bilan birga ishlagani yordam berdi. Chunki Mijoz har doim stilisti bilan do'st bo'lib qoladi oxirida. Manuncha hamma salonda shunaqa. Barno, rahmat sizga tashrifingiz uchun. Sizni keyingi safar ham studiyamizda ko'ramiz degan umiddamiz. Rahmat. Rahmat sizlarga ham. Endi esa keling Barnoxonni obrazlariga bal qo'yamiz. Demak, Barnoxon bizda birinchi jamoamizning modeli. Shohida opa. Marhamat, ikkinchi jamoa. Menda to'r plusi bilan. Chunki to'r plusi bilan. Juda ham injiqdi. Hamma narsa haqiqatda etish kerak. Soch uzun, nepaslushniy, ya'ni nima deydi? Hammamiz modellarim juda ham injiq. Bizga sochlarini dazmonda to'ldirgan ekan. Soch chetvonman nepaslushniy. Sochlarini dazmonda to'ldirgan ekan. Chunki bular yaxshi qilishgan lokuni ham oxirida tushib ketdi-da. Bunaqa suvchida to'g'ri, to'g'risini aytaman. Bunaqa suvchida agar dazmol qilib kelgan bo'lsa, biz boshqa tab yuvamiz, to'g'rimi? Misol uchun mas'uriyman-da, qarasam jingalay olmayotgan bo'lsa, biz o'zingizlar ham ish sharoitida nima qilamiz? Boshqa tab yuvib, boshqa tab quritamiz, ya'ni ana bo'lmasam. Dazmol bo'lgan sochni jingalay qilish bu juda ham og'ir. Yana balkim 10-15 minutlarni agar ayamaganingizda Yuvib, qurtib, boshqa talab qilsanglar, yoki boshqa narsa talash kerak, dras dazmol qilingan bo'lsa soch, to'g'rimi? Mayli, demak. Lekin opshi juda ham chiroyli. To'r plus bu ham yaxshi bo'ldi. To'r plus deganda to'r degani azizlar. Plus, minus yo'q bizda, demak to'r. Xo'p, Shohida opani hamda Azizbekni baholari to'r. To'r. Xo'p, keyingi jamoamiz 3 Nimaga 3 bunday past baho nima bo'ldi? Lavlarida kontur yo'q. Birinchi o'rinda. Lavlar o'zi juda ham kichkina ekan. Ha, juda ham kichkina ekan. Kattalashtirdi. Shu, prost oddiyimda pomada surib, unda qilib qo'yganga o'xshab qolgandi. Bizda hali 4 kun oldinda. Bugun eng birinchi o'rin olgan jamoa ertaga oxirgi o'rin olishi mumkin. Shu bois iltimos Kayfiyatlarni tushirmaymiz. Mayli, siz 3 qo'ydingiz. Keling, keyingi jamoaning balini ko'ramiz. 3. Yana 3. Demak, bizda 4, 3, 3. Balkim nimadir izoh berarsiz. Ko'p gapirardingiz. Xo'p, izoh bermaysiz. Bizlar esa 2-chi jamoaning modelini podiumimizga taklif qilamiz. Azizaxon, marhamat. O'rtoq bo'lib olishdi. Ana. Komandada erkak kishi bo'lish naqadar yaxshi. Qo'llarini ushlattiribdilar. Azizaxon, tayyormisiz? Yoqmasa xafa bo'lmaysizlar. Qanchalik biz siz bilan o'rtoq bo'lib ketgan bo'lsa ham, shunchun xafa bo'lish yo'q. Marhamat, oyna tarafga qarang. Vau! Kutmagandim bunaqa. Menga yoqishini bilmagandim, конечно. Juda ham yoqotdi menga. Aziza, sizga yoqqanidan juda ham xursandmiz. Juda go'zalsiz. Xo'p, bu ko'rsatuvdan chiqib, menimcha qaysi yergadir borsangiz kerak, qaysidir restoranga. Albatta. Xo'p, Aziza, endi juda hayajonli daqiqalar. Sizning balingiz necha? Hamma qilgan qaysarliklarim uchun ham o'zimga
Сал, копмас, сал. Нохле ботты. Сал, копмас. Сал. Занеям, сізге қатту гапырганларымыз үшін жүдейем, аз дәрежеде хыжалат болма. Азиза, ілтимас, өзіңіздің бахойыңызды қойсаңыз. Менге жүдейем яқты. Азгина, бәлкі, яшымыз, характерім юзімді көрсатып тілім. Шыны қысапке оген қолды. Беш бақа. Қатты рахмат сілеге. Айсиза, ташрифингіз үшін сізге кәтті рахмат. Сізге рахмат. Сізге гөзәл айар, сіз гөзәл қызсыз. Үмид қыламан ке сізні көрсатуымызда яна бір бары көріш насип етады. Рахмат. Рахмат қатты. Азиз стилистлер, енді есі сіз. Рақибингізге бал қойышыңгіз керек. Сізге Азизаның образы йоқты мы? Мархамат. Бірінші жамаға. Ишқылып хақани бал қойген босейлі болды. Бір-біріліге. Бір-біріліні севейлі, Азизлер. Мәні севі мән шындаға. Хоп, бірінші жамаға қойген бал. Беш. Бізге йоқты образ. Жүді зор, шоқиды па беш. Демәк, сізге хам модель. Хам бірінші жамуамыз 5 бал қойды. Демәк, үшінші жамуа қойген бал көрамыз. 5. 5. Өзің көршеген 5 екен ма? Өзің көршеген 5 екен. Жүдейім тұрайды. Ба, құргеді 4-інші жамуамыз. Әйті бұтты ма? Хамы нәрсі яқты. Қош. Бұ анақа ойынды. Рақы болыш үшін мәз, лекен біттен әрсі үзләрді румияны, әзгіні, макияжды әзгіні қаттолы бүгін үшін. Әттек, өбірізге 5. Әйтіп, берің қаттолар қақыды, нымаге? Өбірізге өпші 5, лекен үздігі румияны, әнақалы өледі, сағал көпайып кетті. Мәнімші, көпайып кеткені үшін. Сағал көпайып Бәлкі шынақа дұр, лекен мәнді әтуаманы образ үшін 5, 5 сілеге, лекен үздігі румияны әзгені үз жүдейім дерске көрінген үшін, мән тұр қойдым. Қақ бола, ол күші қыз бола, чүнкі ол күшіге ерашады. Тұры, қыз бола, лекен әзгені болсам, яшыны әтібарге алыш еле керегеді. Сіз... Әзгені яшын етіп арға алыш керек, жүдейім, мен ұзадан қарагендейім, қып-қызыл болып, үзі чықып тұрыпты де. Қазы, раста шоф. Майлы, сіләні моделлерізден кейін бізі іштіп. Құда қалды. Болды. Қанақы біледі. Майлы, демек, 4-ші жамуамызге сәл румияны йоқмапты, лекен үмуми олгенде сізнің балларыңыз жүді қан баланд, қазырча. Гүлбахор, сіз образыңызны көргіңіз келі апты мү? Жүрем. Біз қам сізнің эмоцияларыңызны көргіміз келі апты. Мархамат, подиумге тәкліф қыламыз сізні. Тайор мұсыз? Тайор мұн. Бір теле томашабинларымызге қарап қойын бірінші. Енді есі беймалал ойна тарап ел алшыңгіз мүмкін. Құтыма кәндім. Гүлба қол. Айнықсы линзаларым. Йоқты мұ сізге линзалар? Йоқты. Чықачан нақа образда өзімді көрмә кәндім. Ало дәрежеді. Бақойыңгіз? Бақойым 5. Қарсекілерім сізге жүді көзәлсіз. Рахмат. Рахмат іштіракіңіз үшін Гүлбахор қақиқи бахор кәбі қардайым көзәл болып ашылып үйірі. Рахмат. Рахмат тәшрифіңіз үшін. Көріш күнче. Рахмат. Енді есі бізнің стилистлерімізнің фікірлеріні біліп олсәк. Бахорлар тайор мү? Тайор. Хамы ойлай әпті. Тайор, шоқиды бата тайор. Баллар тайор демек. Көрсатамыз. Бірінші жамаға. Тұр. Мен бұны етіп өттемен. Чолкалары йоқмады. Пешенелері кішкене еді, чолкаларын ашық керек еді бөйлейме. Әгер пешенелерін ашықенде, юзлары башқа чыра көрінген болады. Өші чолкаларын өзі яшларыны көтті көрсіп қойды. Хоп. Яқшы изоқ. Жүдейім, кәлті кетчі кескені кәлі чолкаларыны. Бәрі көтәріпті шәші елі бар еді? Көтәрілмәді. Бар еді. Қанчы көтәрсе, мен пәске түшіп қауырды. Рәсі қаракет қылдым. Рәсі көрген бұл сейлі жүдейім көп ішләдім, шы чолка білін көп қап кеттім. Вапши кәлді, чүнкі кетчі кесілген чолка жүдейім қайсар болады. Әнақы тікке тұрыпты, чүнкі кетчі кесілген. Кетчі кесілгені үшін жүдейім тікке, ілі қанчасын көтәріп тәшедім, әнақ бетті кітасын түшірдім. Майлы, ішіндік сіз өзіңізді ақылап кеттіңіз.
Demak, birinchi baho to'r, Shohida pa, Azbek. 5. Biz 5 qo'yamiz. Men 5. 5. Ana. Chunki obraz juda ham yaxshi tanlangan. Ya'ni aksessuarlari, soch tigi, qiyofalari, ustidagi ko'ynaklari juda ham o'zgardilar, to'g'ri? Men o'zira bildim, cho'ka yaqinda kesilgan cho'kaligini. Olib tashlasa ham bo'lardi, no, tushirilgani ham yomon emas. Chunki ko'pchilik xolaydi. Siz gapiring, men jilda tura qoling. Mayli, Shohida opa, 5 baho, 5 ball, demak juda zo'r. Keyingi jamoamizning balli. Keyingi jamoamizning balli, marhamat. 5. Kelishilgan holatda. Har doim haqiqatni gapiraman. Kelishmagan holatda. Juda ham chiroyli. Cho'lka bilan ham o'zgacha turibdi, to'g'ri. Cho'lkani olsa ham yarashardi ularga, lekin ularning baholigi 5. Juda ham chiroyli chiqqan. Omad. So'nggi jamoamizning modelini sahnamizga taklif qilamiz. Marhamat. Juda go'zalsiz. Tayyormisiz o'zingizni ko'rishga? Juda ham xavotirlanaman, to'g'risi, chunki boshqa 3 modelimiz ham sochini bo'yashmadi. Oddiygina endi bo'yoq surishga qaraganda oddiyroq shunchaki makiyaj bilan prichёска qilishdi. Men to'g'risi juda qo'rqaman hozir. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana bu yerda boshqa stilistlarimiz ham kelib, rijiy bo'lib qolgansiz, qizarib ketgan deb rosa qo'rqitib ketishdi. Qo'rqmadim, ko'rganimni aytdim menimcha. Mayli, keling siz o'zingiz shuni ko'rasiz. Oyna tomon yo'l oling. Juda hayajonli daqiqalar, chunki sochlariga juda ko'p vaqt ketdi. Wow! Sochingizning rangi qanaqa chiqibdi? Men o'ylaganimdan to'g'roq, chunki rangi qanaqa bo'yovasizlar deb so'rab, injiqlik qilib oxirigacha qo'ymagandan keyin ko'rsatishganda juda ham och rangni ko'rsatishdi. Menga bu yarashmaydi deganimda, xavotirlanmang, rangingiz, o'zingiz sochingizning rangi xiralashib ketgan, shuni tiniqlashtirib beradi, u rangi olmaydi deb tinchlantirib nima qilishdi, xavotirimni bosishga harakat qilishdi. O'zingizga yana bir marta yaxshilab qarab oling. Lekin kutganimdan yaxshi. Bizga ham obrazingizni ozroq ko'rsatsangiz bo'ladi. O'zingizni balingizni aytsangiz bo'ladi. Menimcha 3 tepa ketmasa kerak deb o'ylovdim. Bularni etib ketganlari bo'yicha, lekin natijani ko'rib turib alo deyishim mumkin. Sizning bahoingiz 5. Rahmat. Ko'p tashakkurlar siz uchun. Rahmat. Rahmat sizga kelganingiz uchun. Sog' bo'ling, hamma stilistlarga omad. Rahmat sizga. Endi esa juda hayajonli daqiqalar. Bizning stilistlarimiz 4-chi jamoaga baho qo'yishlari kerak. Demak, ketdi 1-chi jamoa. 3. Menimcha izoh berib o'tasizmi yoki yo'q? Izoh beraman. Sochlarining rangi o'z bundan oldin ham rijiy edi, rangi sarg'ish edi. Hozir yana ham shunaqa undan ham ko'proq, даже оранжевый оттенок beryapti ozgina sochlari. Keyin nimaga tushunmadim, u sochlari yog'li turibdi. Biz o'shani sochlari xira bo'lib qolgani uchun faqatgina uni biz tonirovka qilib berdik. Ustidan prosta bir tekstda qoplab yubordik. Sochlari oralari оранжевый bo'lib yotgani uchun. Yo'q, yo'q, sochlarida yog' bor. Blesk bo'lsa, yaltillab turibdi, yog' bo'lib, xuddi kir bo'lgan, kir bo'lgan bir haftacha oldin yuvilgan sochchi ukladka qilgandek ko'rinmoqda. Sochlar quruqroqligi uchun shunaqa qildik. Les ko'proq sen hozir. Lekin siz bo'yadingiz bu sochni yaltiratishga. Yo'q, bo'yadik sochlarini. Men yuvilgan sochga o'xshamagan. Xuddichi xol sochchi nomiga jingalik qilib tushirib qo'ygandek, oxirgacha qurimagandek ko'rinadi. O'zi effekt bo'libdi-da. Sochlari oxirgacha qurimagan sochdek ko'rinadi. Bu jingalikni shunaqa tarzda naqa qildik-da, nima deydi? Siz buni bo'yayman deb, yaltirataman deb bo'yadingiz, u yog'iga keyin. Lekin yog' bordi. Xuddi kir bo'lib ketgan sochga o'xshab. Bleskini ko'rsatib berish uchun qildingiz. Menimcha yog'lanib ketgan sochga o'xshab qolgan. Demak, mayli, 1-chi jamoa 3 baho qo'ydi. Nima bo'lganda ham balki stilistlarimiz quyosh rangini yaxshi ko'rar. Balki olganda, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Demak, Shohida opa, Azbek, sizning bahoingiz, marhamat.
Endi bahoyim 3. 3. Izoh berasiz yoki siz ham shunday fikrdamisiz? Yo, men yana ham professionalni aytishim mumkin. Men o'zim professionalni koloristman, ko'plar biladi. Degini olib kelmabsiz. Sochda iltimos, hech qachon bunaqa o'zi rejiy bo'lib yotdi qizlar. Tanlangan kraskalar noto'g'ri. Tanlangan kraska umuman noto'g'ri. Buni bo'le sovuq tonlarda, yana ham sovuq tonlarda yopishimiz kerak edi. Balkim yoningizda bo'lmagandir. Yonimizda bo'lmadi. Yoki umuman bo'yash kerak emas edi. E, prichoskani juda ham oddiy tanlagansizlar. Demak, Shohida opaning bali 3. 3. Xo'p, nima bo'lganda ham hech ham xavotirlanmang. Bu atiga birinchi kun, bellashuvimizning hali 4 kuni oldida, hali hammasi o'zgarishi mumkin. Demak, keyingi jamoamizning bali 4. Xo'p, siz ham izoh berib o'tasizmi yoki hammasi aytilib o'tdimi? Umumiy ko'rinish 4 baho. Soch rangini men bilmayman. Mana azizlar, hammaning balini ham bilib oldik. Endi esa siz bilan umumiy balni hisoblashga o'tamiz. Mana ballarni ham bilib oldik. Lekin azizlar, siz aslo tushkunlikka tushmang. Chunki bugun yutgan jamoa ertaga so'nggi bo'lishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Sevimli telekanalidan sizga 5 million so'm sovrin tayyorlab qo'yilgan. 5 million so'mni kim yutib oladi? Qaysi stilist bilimi va tajribasidan to'la ravishda foydalana oladi? Buni siz bilan hafta oxirida bilib olamiz. Bizdan aslo yiroqlashmang. Ertaga ko'rishguncha.